YouTube savollar mavzulari mana mavzumuzdan chetlashgan holda daraxtni o'zida, limon daraxtni o'zida ko'cha to'lishni harakat qilib ko'ramiz. Eksperiment. Karislar qiladi. Biz ham bir qilib ko'raylikchi. Videolarimda bir marta unaqasini olmaganman. Bilasizlar. Birinchi marta olishim. Unaqa video. Eksperiment qani. Qanday bo'lar ekan degan fikr bo'lmanda. Birga kuzatamiz. Qanday bo'lar ekan. Mana shuni yuvinib olamiz 3 santimetr joyini yaxshilab o'zagi chiqqancha yuvinib olamiz. Videomuz qilayotgan ishimiz o'zini oqlasa siz azizlarga ishimiz oqladi qilaveringlar deb aytaman. Eksperiment ko'p mana oddiy stakan одноразовый chetini kesib olamiz. Yo'li pichoqni o'tkirligi ahamiyatga ega. Kesib oldik. Endi yuziga ko'rishlar mumkin. Juyib o'tib oldik. Mana oddiy skotch yordamida keskan joyimizni yopib olamiz. Kimdir izolenta ishlatsa ham bo'ladi. Bizga qulay skotch skotchdan foydalanamiz. Tagidan ham teshgandik, o'shani ham yopib olamiz. Sababi bizga muhim tagini yopishimiz, havo kirmasligini ta'minlab berishimiz kerak va oddiy qum, bizda qum emas, biogomisdan foydalanamiz. Oddiy biogomis ichiga joylaymiz. Kimdadir qum bo'lishi mumkin, kimdadir biogomis bo'lishi mumkin. Qum solganimizda yaxshilab presslanish kerak. Presslab oldik. Endi buni ustini paket yordamida paketni ichiga yerini teshmagan holatda shunda havo qoldirmagan holatda ichkariga shunda havo kirmasligi kerak.
qilib oldik. Mana tosh yordamida. Tosh yordamida. Bitta ham zich holatda. Ko'ramiz. Mana havo qomasi kerak. Bo'ldi. Natijasini nasib bo'lsa 15-20 makrullardaman. Natijasini chiqaraman videosini. Ishlar zamon salomat bo'linglar. Sog' bo'linglar.